O'rtoq, hozir qizim keladi, tanishtirib qo'yaman sani, Maftun. Maftun? Aha. Bine, bine. Open as. Mana bu emasmi? Qayerdan taniysan buni? Uylanmoqchiman bunga man. G'alatimisan, og'ayni? Miyang joyidami sani? Buni kimligini bilasanmi? Вообще bo'lib yotibdi-yu, butun круг ko'ravergan, o'rtoq. Hazillashmayapsan. Yig'ishtir, вообще bunaqa kimlarga o'ralashib yuribsan? Assalomu alaykum. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Ay, yo'q, o'zi shu hozir suv ichib qaytib keladi. Maftun, anchadan beri bitta narsa aytmoqchi edim-da. To'g'risini aytsam, seni yaxshi ko'raman. Agar san ham menga bee'tibor bo'lmasang, uydagilarni jo'natmoqchi edim. Ha, Telefonim ketibdi, o'rtoq. O'rtoq, man senga tushuntiraman. Ko'ngli deb o'ylama. Nahot shularga ko'ndi deb o'ylama. Bu bola tamom bo'ldi.